Ushbu dastgoh orqali siz ham vaqtingizni, ham pulingizni tejaysiz. Turboplast korxonasi siz aziz mijozlarimizga yangilik qilishdan to'xtamaydi. Bu yilgi tomchilab sug'orish lentasini kelasi yilga ham ishlatmoqchi bo'lgan dehqon fermer akalarimiz uchun maxsus taklif. Xo'p, ushbu dastgohimiz lenta yig'ib oluvchi dastgoh hisoblanadi. Ko'rib turishingiz mumkin, o'tgan yili biz bir tomonlama, ya'ni bitta tomchilab sug'orish lentasini bir tomonlama yig'ib olishni yasagandik. Bu yil esa yangilik qildik. Ikki tomonlama tomchilab sug'orish lentasini o'rab olish imkoniyatiga ega dastgohni yasadik. Ushbu dastgohimizning ishlash prinsipi, xo'p, ko'rib turganingizdek, mana bu tarafga traktorning kardan vali ulanadi va undan keyin bu yerga tomchilab sug'orish lentasini o'rab olish uchun g'altaklar, ya'ni kachushkalar ulanadi. Kachushkalar to'lib qolganda traktor ishlayversin, traktorimni o'chib yoqish menga noqulaylik tug'diradi degan akalarimiz uchun buni ham yechimini qilganmiz. Bu tomonni xalasto shaklida qo'yasizlar-ku, u tomondan babinani almashtirib, keyingi babina, bo'sh babinani qo'yish imkoniyati mavjud bo'ladi sizlarga. Ushbu dastgohimizning yana bir qulaylik, afzallik tarafi shundaki, ko'rib turganingizdek 4 ta baloncha qo'yganmiz. Bemalol tekis yerda bir kishi bir joydan ikkinchi joyga ko'chirib olish imkoniyati mavjud bo'ladi. Agarda dala maydoniga qilmoqchi bo'lsangiz, 2 kishi orqali siz bemalol dala maydoniga haydab, tomchilab sug'orish lentalarini yig'ib olish imkoniyati mavjud bo'ladi. Kimga agar shu dastgoh kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqa chiqing va ushbu videoni tanish dehqon fermer akalariga jo'natib qo'ying.